Kuyovlar payg'ambarlar siyli deydi endi. Bir xil kuyovlar bor, qaynasini hurmat qiladida kuyovlar. Oyijon deydi. San qaynang nima? Oyijon deysanmi, oy deysanmi? Nima oyijon? Aytolmaydi, aytolmaydi. Oy deysan, oyijon. Aytolmaydi, Sanchi? Bir xil kuyovlar oyijon deydi qaynasini. Kechqurun birda eshik taqillabdi. Kechqurun birda eshik taqillabdi. Uyning egasi eshikni ochib qarasa, qaynasi turganmish. Usti boshi ho'l endi. Ko'chada jaraq quyapti, yomg'ir yog'ib. Soat 1 endi. Kuyov oyijon debdi. Soat 1da usti boshingiz ho'l. Jiqqa ho'l bo'lib yotibdi oyijon debdi. Ertaning shamollab gripp bo'lib o'lib qolsangiz debdi. Qaynatam mani yashab ketadi. Bolalaringiz mani chidaydi, man qanaqa chidayman debdi. Man kuyovingiz mani oyijon, man qanaqa chidayman siz oyijon. Uni ustiga soat 1da kelibsiz oyijon. Ko'cha to'la daydi itlar oyijon. Bitta tishlab oladi hammasi. O'lib qolsangiz qaynatam mani yashab ketadi. Bolalaringiz mani chidaydi, man qanaqa chidayman oyijon siz, man qanaqa chidayman siz oyijon. Ikkinchi kechqurun ko'chada yurmang yolg'iz. Boring, keting uyingizga deb eshikni yopib qo'yibdi. Juda mehribon kuyov ekanda.